barchalarga assalomu alaykum sizlar bilan senator levkin bollar o'zinglar sarlavhasi rasmidan ko'rib turibsizlar ya'ni e, birdan bir ikki hafta oldin голосование bo'ldi o'zinglar ko'rdinglar afrika regionida juda judayam katta konflikt bo'ldi ya'ni afrika e, regionida karochе titan bilan karh konflikti bo'ldi va o'zinglar bilasizlar man birinchi kundan boshlab kasiklar bilan ishladik ya'ni kastiklar bizadan reklama sotib oldi va kasiklar bilan uch kunlik договорimiz bor edi va uch kun o'shalar bilan birga ishlab polnыy reklama qilib berdim undan hech kim reklama qilmadi ulardan reklama sotib olgan payt и keyin to'rtinchi beshinchi kuni manga то есть bilan uch kunga договор bo'lgan ikki kun qilib berganman kasiklarga uchinchi kun kech payt ıı... titan bilan oldboy bir kunda yozgan ikkovi uchinchi kuni keyin titanga ovoz berishni so'raganman bolalardan yordam qilib и to'rtinchi kuni o'ldboy xafa bo'lgan endi baribir tanishu masalan man просто yordam qilmoqchi bo'lganman to'rtinchi kuni old boy cire yordam berganman bolalar o'zinglar bilasizlar короче uch to'rt да 6 kun bo'lgan bo'lsa to'rt bu yoqdan yana ikki kun kun qolyapti manga oldbay yozyapti o'zi man undan pul ham so'ramagan edim o'zi masalan просто по братски deganda ham yordam berar edim bollar nima deyapti u sanga pul tashladim deyapti sanga mana hozir полный ko'rsataman по факту ko'rsataman bolalar чтобы hamma увереннi bo'ladi bolalar bu olboy bilan bo'lgan barcha yozishmalarni bolalar короче bolalar qaranglar короче manga yozyapti beshinchi oltinchi kuni manga ol aytyapti bir yarim ming dollar beraman ikki kun man bilan ishlaysan dedi давай tasha dedim bu aytyapti bo'ldi sanga hozir aytaman chiqaman arabistonga chiqaman dubayga chiqaman dubaydan sanga сразу pul tashash beradi deyapti bo'ldi deyapman viza karta tashayapman şey viza karta tashlagandan şey keyin manga qanaqadir monitor tashayapti bollar qanid mana mana mabuni qaranglar manbuni tashayapti şey bunda blят na chek na boshqa narsada bu buni aytyapman man unga aytyapman обратитсь в поддержка банка deyapti bo'ldi qildim gaplashdim dedim bu короче maksимальны aldayaptida ikki uch kunda tushadi sidi сиди лоб uje голосование ber u bu deb so'rayot. Men uje ignor beryapman chunki men uje banklarga telefon qilsam banklarda hech qanaqa pul tushdi yoki boshqa demayapti-da, de bu yasna что işte meni skam qilmoqchi ya'ni skam bermoqchi Men unga keyin bildim-da, u narsani bilib qolgan holatda menga stop berdim agar to'g'risini aytdi deb ish qilganda ham balki man unga yordam bergan bo'lar edim chunki man bir kun просто бесpлатно ham yordam berdimda unga i keyin mani jahlim chiqdida man strim qilib o'tirib hech kimga reklama qilmayman deb turguvdim titanlar iltimos qilishdi manga yordam ber deb mani aldagani uchun на принцип endi man nа принцип am chatam so'radida masalan chat ham so'radi titanlarga yordam bering deb bo'ldi dedi titanlarga yordam bersak yordam berayotgan joyimdan yordam berayotganimdan keyin Menga titanlar 300 dollar tashlashdi o'zlari o'zlari pul tashlashdi ha mayli malades dedim Men ulardan pul so'rab anaqa qilmadim o'zi тиа nima desa bo'ladi Sen yordam ber biz seni xursand qilamiz deyildi ha bo'ldi deyildi yordam berildi Yo и orada o'ldboy yutqizib qo'yyaptida jalabayevni manga to'na uboryapi еще bu yerda mani skam qilmoqchi bo'lgan odam okaзыvaетsя mani skamerga chiqaryapti tushunyapsizlarmi

to'qqiz kun o'tyapti ko'pchilik bolalarga man hayron qoldim o'zimiznikilarga jaylab senatoru bu deb turib ukraina chatga kirib olib bizani o'zimiznikilarni yomonlab yotisidida mana qaranglar mana shu karta ikki dollar oltmish besh teyng hech qanaqa hech qanaqa pul tushgani yo'q bolalar mun qaranglar un qaranglar mana ko'ryapsizlar hech qanaqa pul tushmagan hech qanaqa man buni bankdan ham уточнит qilganman buni сразу man bunga aytganman pul so'raganda maлодец pul bersang deganman mana deganman mana umarni kanalini tashlaganman bolalarni ham chaqiraman hammasini deganman man agar o'sha bir yarim ming dollar bersa bu rostdan ham umarga skillga vostoga nightga bo'lib beramanda u bolalar qiladi degan maqsadda gaplashuvdim bu bilan a bu jalab mani прое qilib aldab qilib skam qilmoqchi bo'lyaptida jalab ekaga keyin man bunga оtкaz bersam A bu mani bilan yutkazib qo'yib qo'yibyuoib chiqib skaner kamerga chiqarib yuboryapti bolalar tushunyapsizlarmi okazivaется bu balabol men bu bolani bunaqa deb o'ylamagan edim ya'ni bu bunaqa bola yoki bunaqa поступ qiladi deb o'ylamagan edim mayli qoysi nimada agar bunaqa qilib videoda gapirib o'zicha заебал qilib har xil gaplar gapirmaganda man edim qani gaplari piz gapiriyuborgan jalab xohlagan gapini gapiravergan tushunyapsizlarmi bu o'g'il bola emas bu jalab bu bu o'bo yo'q pulni olib bizani skam qilgan pulga uxlatdi uydi bu jalab bir narsalar deb dean bolalar tushunyapsizlarmi bu yerda hech qanaqa bola man просто обидо bo'lgan joyi o'zimizni o'zbeklar shunaqa ish qilganida masalan senator o'zbekistonni sharmanda qildi o'zbekistonni parod qilding seni deb o'zbeklar parод oldi hech qachon parod qilmaganman shu paytgacha bundan keyin ham qilmayman bu блят skamer o'zi skamer qilib mani aldab mani o'yin qilmoqchi bo'ldi va man bu o'yiniga aldamadim chunki man qarib emasman bunga jalab aldamasdan to'g'risini aytib yordam ber по братск degandaam man tushunardim boshqa gap so'z bo'lmar di bu keyin короче tashaa yozganimdan keyin уже ignordi beryapti bolar tushunyapsizlarmi в чем блять прикол bu pidaras o'zi skam qilib turib aybni menga to'ngaib qo'yib sizlarga mani yomon ko'rsatib qo'ydida не только sizlarga nglarga ham ruslarga ham boshqalarga ham hamma yoqqa man hech qanaqa skamer bermasman hozir ruscha ham gapiraman пацаны короче тут такой ситуация да ну которыя где то ну где то неделю назад был такой разговор что он там вышел и говорил, что я сенатору 1500 дал. Короче, он мне соскамил, типа такой, типа того, он, блин, не мужик, там всякий хуйну он заговорил Оказывается, он сам был балабол там, тогда он нихуя не оплатил мне, ничего не отправил, хотя он, блядь, мне какой-то фейковый чек отправит, вот такое, короче. Вот вот такой чек отправить мне просто и там говорит то, что это деньги отправили, да, понимаешь? Я, понимаете, и тут, короче, он ясно хочет меня скамить. Я ему не, ну, я ему, короче, сначала верил, уточнил и пошел к банку тоже, если такое, блядь, ситуация происходит. Оказывается, они ничего не отправили. Они просто какой-то чек, какой-то из монитора отправили, понимаете? Тут а он мне хотел заскамить, я этого скрывал и просто отказал его, я не буду рекламировать. Оказывается, он вышел на прямом эфире и там, блядь, про меня всякую хуйню там в пул говорил. Хотя я ему, блядь, помог же Дин за бесплатный прям. Он сам просто с камер, пацаны. Я его раньше пиздец как уважал. И сейчас его свою как бы уважение просто обосрал он. С хуйну, я, блядь. Я же не, блядь, не лох же, чтобы он, мне скамил. Я из этого, блядь, перестал работать. Короче, он мне говорит, 1500 отправил, ты рекламировал, я уточнил, короче, он нихуя не отправил, короче, получается, он скамит хочет. Я из этого стопнул, да, чтобы не было дальше конфликта. Я не хотел с ним конфликт сделать, понимаете, солдом. Я никакой не скамер, пацаны. Я за 1500 долларов я могу за день зарабатывать. Ну, заработать, да, то есть по-русски, извините, я по-русски хорошо не знаю. Ну, я как могу, как смогу вам объясняю ситуацию. Ситуация в том, что он просто с камер. Не верите ему, вот, я вам доказательства покажу, вот, вот 28 число, вот, вот заходим, Онлайн бан. И вот тут поступление. Вот именно этот карта отправил ему. Вот. А -а -а, мониторий. Вот. Все. Я могу я еще вот так показывать. Сейчас подождите. Вот здесь я где-то здесь отправил ему карту. Вот. Вот я ему этот карту отправил, короче. Кинул, жди, как проснуться, скинет деньги. Все, бро, спаси. Бро, спасибо, я так все Украина сейчас верю тебя. Главное, я тебе верю, братан. Вот она это <мор Cowboys> вот, она вот это вот, свист, а Вот свист отправлю, да, он вот он этого отправит. Я напишу ему. только вот. Вот вот я здесь напишу это не пришел бро он блядь, всякие там отрывы. короче надо стримить пока еще один к не бьет попросили вот вот все нихуя он не, не отвечает это что был брат вот Вперед, это арабские деньги вот вот понимаете вот блядь, просто он хочет не скамить хотел просто я, блядь, не хотел его показывать, да, типа сказать, он с камер, он хотел обмануть. Я не хотел этого. А он сам вышел, блядь, про меня всякую хуйню говорил. Вот это просто неправильная поступка, да? Он сам, блядь, с камер еще, блядь, вышел на, блядь, и в эфире говорит, что сенатор с камер. Пацаны, если он отправил бы деньги, он, блядь, до этого уже пришел бы к мне давно, блядь, понимаете? Я, блядь, как он отправит завтра сразу после этого дней я сразу уточнил ничего не отправил он вот понимаете вот никакой оплата нет вот именно этот карту вы просто поймите что это неправильная поступка в сторону Олда. А вы ему верили, да, типа говорили, что сенатор с камер, всякую хуйню там не материли. Очень жестко, да. Ну тут, блин, o'zimiz o'zbeklar ham mani so'kkani обидно bo'ldida просто o'zbekmizu jigarlar qachon senatorni ko'rdinglar o'zbekiston minus olib kelganini o'zbek сила o'zbekiston o'zbekistonni ko'tarish uchun harakat qiladigan odam bunaqa minus olib kelmaydi arzimagan bir yarim ming dollarga man o'zimni o'zim burdimi yoki sha orqamda turgan bayrog'imni yuzini yerga qaratmayman hech qachon bu pidoraz o'zi aldamoqchi bo'ldi jalab to'g'ri norмалni o'ynaydi lekin hayotda chort ekan bu chort bola ekan balabol skamer bola ekan o'shaning uchun bolalar xohlardimki man haqimda nе to fikrga bormasliglarni i men bu videoni chiqarishimdan чисто maqsad o'zimizni o'zbeklar menga nisbatan yomon xayolga bormasin degan holatda hammasini ko'rsatib qo'ydim i еще plus bo'ldi oxirgi paytlar ko'p shunaqa narsalar bo'ldi manga слишком нагрузка bo'ldi o'zi ko'ryapsizlar конфикт u bu bu narsalar mayli endi u ham o'tib ketadi kanalim tenevoy bankga kirib qolibdi bolalar kanalimda короче подpiska bo'lmay qo'ng'iroqchani bosmagan bolalarga strim boshlasam sms kelmayapti ekan o'shaning uchun xohlardim bolalar maksimalniy strim boshlagan payt просто hch yo'g ko'rolmasangla ham lake bosib kommentariy yozib chiqib ketsanglar чтобы tenevoy bankdan chiqarishimiz uchun banddan короче bolalar shunaqa gaplar o'zinglar ko'rdinglar hammasini показать qildim сказать qildim man hech qanaqa skamer va hech qanaqa pul uxlatib boshqa narsa qilmadim mani uxlatmoqchi bo'ldi man qo'ltag'amni qo'ydim u chortga baabolga yo qozoqlarga yordam berdim nimaga chunki yaxshi bolalarligi uchun unaqa ish qilmaganligi uchun и еще obunachilar ham xohlagan ya'ni sizlar shu narsani xohlaganiglar uchun biza o'sha payt qozoqlarga yordam berdik Так что, бля, балабол, олдбой балабол, олдбой скамер просто, пацаны. Я его уважал всегда, блядь, но ну, он просто обосрал просто. Я такой человека первый раз вижу. Он по игре, он нормальный может игрок, но по жизни он черт просто. Детский понят, блядь. Балабол просто он. Поверьте мне. Вот я вам показал, никакого оплата нет до сих пор. Уже сегодня 9, 10 день, ничего нету. Вы сами, короче, увидели из этого не думайте, да. Вы сами видели, кто что вообще. Все, все время показывает. Всем удачи, всем спасибо за просмотр и внимательнее посмотрели. Напишите свое мнение в комментариях, если еще что-то хотите увидеть. Я вам покажу. и на я на Я когда я на xeyterlarga полный ответ qilamiz xeyterlarga ответ videolar bo'ladi o'zinglarni ehtiyot qilinglar bolalar gaplashamiz jigarlar biza skamer emasmiz o'zbek силаmi o'zbekistonni yuzini yerga qaratmaymiz oboymi boshqa похуй bizga bizlani yuzimizni yerga qaratishga harakat qilgan inson biz Özbek uchun biz hech kim emas хуй gaplashamiz boalar